Diqqat tezkor xabar. O'zgidromet O'zbekistonda haftalik ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zgidromet O'zbekistonda 21, 22 va 23 dekabr kunlari kutilayotgan ob-havo prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 21 dekabr kuni kechasi 3-8 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja iliq bo'ladi. 22 va 23 dekabr kunlari kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 21 va 22 dekabr kunlari kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. 23 dekabrga kelib kechasi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin. 21 va 22 dekabr kunlari harorat kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi. 23 dekabrga kelib kechasi 2 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Tog'li hududlarda harorat 21 dekabr kuni kechasi 0-5 daraja sovuq, kunduzi 0-5 daraja iliq bo'ladi. 22 va 23 dekabr kuni kechasi 2 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja iliq bo'ladi.